Assalomu alaykum barchaga azizlar. Bugun Tolibjon otamizni tavallud topgan kunlari, ammo Tolibjon dadamiz ushbu kunda hozirda hayot emaslar. Shunday bo'lsa-da bizni dasturimizga qizlari tomonidan ajoyib she'rlar mana shunday yaxshi kunda otajonlarni eslashni joiz deb bilibdilar va qizlari Feruzaxon, Dilfuza opa, Dilshoda opa, Lola opalar dadajonlari uchun ajoyib she'r ham yo'llaganlar. Avvalambor Tolibjon dadamizni oxiratlari obod bo'lsin. Mana shunday mehribon qizlari tomonidan yo'llangan ajoyib she'rlarni o'qib eshittiramiz va oila a'zolariga hamdardlik bildiramiz. Demak, ushbu she'rni o'qib eshittiraman. O'zimni pichoqsiz so'ydim. Yuragimni sog'inchdan o'ydim. Bu dunyoda juda ham to'ydim. Tushlarimga kiring dadajon. Meni yetim qilgan o'zingiz. Bir bor ko'ray qizil yuzingiz, qayerlarda qolgan izingiz. Tushlarimga kiring dadajon. Menga ayting o'shal arzingiz. Tushunmabman sira dardingiz. Yomon o'tdi bugun qadringiz. Tushlarimga kiring dadajon. Dushmanlarga to'la koshonam. Vayron bo'ldi sizsiz koshonam. Bunchalar sho'r ekan peshonam. Tushlarimga kiring dadajon.